Do'stlar, срочно bizga вызов tushdi. Ha, har doimgidek biz evakuatordan olamiz. Hey, yo, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan bugun Ayzod kanali. Bugungi videomiz, bugungi seriyamizda sizlar bilan yana evakuatorda ishlashni davom ettiramiz do'stlar. Do'stlar, hozir menga срочно вызов tushdi. Takadan вызов tushdi, hozir o'shani olishga boraman. Manimcha ovozlari tanish bo'ldi. Ham nomerlari ham tanish bo'ldi. Hozir bu yoqqa qaytamiz. Shu man oldi, o mana. O, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsizmi, tinchmisiz? Hmm, Iye, ukam sanmisan? Ha, aka. Qalaysan, yaxshi yuribsanmi, tinchmisan? Nima Shu bo'ldi? Palakat deb yana urib oldim mashinani. Urdingmi? Chap qo'lda Ha, pacha. uribsan, qiribsan-ku. Ha. Mashinang motori ketibdi deyapman, ukam. Yoz. Sekin mashinani o'chiramiz, tushamiz. И tushamiz, kecha do'stlar. Hozir do'stlar mashinani yuklaymiz. Ukam, nima gaplar, tinchmisan? Ko'rinmay ketding. Aha, nima? Hol ahvolni so'raman. Kalitni bering. Kalitni ber ukam, tez. Mana oling, mana. Oling, berding? Berdi. Rahmat. Mashinani tiq ochamiz sen. Mashina. Qulflaganmisan mashinani? Yo'q. Ha, uxlamabsan. Kapot avtomobilga yopiladi o'zi. Bismillah. Voy, bu buncha tarlab qo'ygan mashinang. Shu urib olganini tarlab. Ha? Mashina yurmayapti-ku, kavlab qo'yapti. O'zim ham shunday. Mashina kavlatib chiqaman. Voh! O'g'lim. Ana, Ozgincha qo'lim. Jonim, mashinaning Boshim yomon uryapti. Derazaga urib oldim. derazang labayingga urib oldingmi? Ha, oldilab. Ha, to'xta, ketdik. Min. Yaxshimisan? Ha, yaxshi yuribsan, tinchmisan? Tezlash, tezlash ukam, tezlash, min. Min, min, tezlash. E, qayerda u? Ha, min, mana. Ketdik. Ketdik. Bismillah. Min, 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 min. Mana ko'ramiz. Ketdik. O'zing tinchmisan, hay? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshi yurib, tinchmisan? Yaxshi yuribsan? Uydagilar tinchmi? Onam yaxshimi? Dadam yaxshimi? Yaxshi yuribdilarmi? Anchadan beri ko'rinmay ketdinglar. Ishda. Mana borishga vaqtim bo'lmay qolgan. Shu san mashinang buzilsa bahonada man ham san bilan ko'risha olaman ukam. Nima deysan? To'g'ri. Sekin bu yoqqa qaytamiz. Bismillah. Ketdik do'stlar, ukam bilan ko'rishdik. Mashinani buzib qo'yib yoz, mashinani taxlatamiz. Bir oydan beri ko'rishmadi lekin. Ha. Eshitishimcha yangi M2 yopsan, eski variantidan, eski kuzovidan. Nima ne qiling ukam? Yangi kuzov olmang qimmat ekanmi yangi kuzov? Kuzov qimmatda. Yangisimi? Yangitasimi? Ha. Judayam Omading bersin qimmat ukam. ekan. Omading bersin ukam. Shu minglarga chiqadi lekin. Ha. Mingga chiqadimi? Ha, Chitmi? Yo'q. Ja, chit ming emas, e. Bir 400 lik chiqsa kerak, chunki san mashinang bilaman hammasi chit bo'ladi. Sekin ham bera qo'yamiz. Payga uramiz. Ukam tushir. Nima qilib? Ey, tushdi boshmaniki. Boshini nima qilamiz? Voh, tushdi mashina. Rost. Ana. E, man o'zim mashinamga mindimmi? Mindimmi? O'zim mashinamga mindim ukam. Qarichilik ukam, qarichilik. Ha. Mashinani oz tushiraman. Ebe, mashinang o'zing tushir. Tushiraman ekan. Bunaqa. Voh, Iyi ketib qoldi. tushdi, tushdimi? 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 Qani, qani? Man ko'rmayapman. Ha, tushgan bo'ldi. Tushdi. Qani minib ko'rchi, tarillab qoldi bo'yni mashinaniki. Endi necha bilis. CLS, ukajonim. Qanaqa mashina bu? CLS men ham. Shu mashinangga yoqtiraman CLSang. Qani? Sekin, sekin. Oh, aytdim, kavlab qolyapti. O, ana. Sekin bu yoqqa Balonni o'tamiz. olay. И bo'ldi. Mashina ishga turibsin, taxlatdim. Pulim ham agar pulim ham 13 ming qoldi. Yo'q, yaxshi. 44 million edi. Shu balon ham qimmat bo'lib ketdi уже. Balon almashtirdingmi? Ha. Ukam? Ukam. Yana zakazlar bor, yur men bilan. Men mashinga. Oppa. Iye, Sen uyingga tasha. To'xta, mashinangga min hay. mashinamga? Ha. Okey. Mashinangga min, kecha bo'pti. Day. Hay. Do'stlar, hozirgina ukam, to'xta. Bir minutga to'xtab tur. Orqaga qaytib tur. Ukam, bugun gomi mashinalarni обзор qilamiz yana. Давай yana. Ya, Sevdim. San mashinang мусор-ku, allama. Yo'q, unchalik emas. M2'ing yaxshimi? Eski M2. Eskicha M2. Yaxshi. Bo'pti, xayr. Hop, bo'pti. Men mashina olib chiqay, qo'yay, mashina olib chiqay. Uyingga boray, xayr do'stlar. Hozir ikkita mashina olib chiqib, sizlar bilan ko'rishamiz. Bo'pti, sog' bo'l. Sog' bo'ling. Do'stlar, videoni yarmi yozilmay qolibdi do'stlar, hozir boshqa olamiz. Do'stlar, qaranglar. Mana bu, mana 045 AZ 85 man mashina. Yangicha M2. Kuzovini bilan. Mana qaranglar. Без номер. УЗП под номер turibdi. Garang. Bilasan, ГАИ ishlasaman bular? Ketaman aka bir joyga. Qara, без номер. Moshin hali 700 kilometr yurgan. Bu moshinani yili 2018. Moshin shunaqa asralgan. Nechi pulga olding? Bilmadim. 80 ming dollarga. 80 ming dollarga olding. Men 120 ming dollarga oldim. Endi ham yaxshi. Ko'jonim. Qara. Mana Qara, qara. Motorni qara, motorni. Motorni qara, motorni. Sening motor o'chirmaygan. Uxlab qo'yibsan. Ha, man necha? Do'stlar, kimga qaysi BMW yoqdi? Kommentariyada yozib ketinglar. Eskimi, yangimi? Menimcha Menimcha yangi. Yangi yoqdi. Senga ham yangi yoqdi. Lekin sen mashinang ham chakki emas. Bo'lsam ukam, ketdik. Do'stlar, manikilar qarang, qip-qizil, akamniki ham qip-qizil. Ukam, Faraz. ketdikmi? Ketdik. Bir aylanaylik sen mashinang bilan. Sen что-то arqa привод nima? Bilmadim men. Qani? To'xtalaydi man. Ukam mashinani ko'ra oladi. Keyin gaplashamiz. To'xta. Do'stlar, ikkovimiz ekan orqasi ort ekan buni. Ikkovimiz ekan orqasi ort ekan. Qani? Ha, да, orqasi ort ekan. Qara, ketdik. Amir tashiysanmi гонка? Yo'q. Birga bir. Ket. Sen Yutqizaman. kuchli, sen kuchli juda. Sen kuchli juda. Berak. Pipillatma. Bu kuchli ekan, kuchli. Ha, ana shu to'g'ri turasan, to'g'ri. Ukam. To'g'ri yur orqamdan. Orqamdan yur. Man nima dedim, qo'laman deb. Voy, hali гонка boshlangani yo'q. Mana man tayyor. Urib do'stlar, urib. Qara ukam. Ukam, qara. Mana bu yerda tugaydi, tushunding? Гонка ana shu yerda, mana shu yerda tugaydi, hozir ko'rsaman senga. Ha, boshlanish joyi. Orqam bilan yur, orqamda yur. Sen qayerga ketyapsan? Orqamda yur. Do'stlar, ana ukam. Короче. O'sha yerda tugaydi. Mana bu yerda boshlanadi. Kel. Stop degan joydan. Buni qayta olamiz. Opa. Kel ukam. Sizdan qayta ol. Opa. Qayt. Bir xil bo'lsin. Mana turibman. Bir xil orqaroqqa, orqaroqqa. Qara. 1 2 3. O'zini. Ana, yangi BMW, yangi BMW. Olib ketdingmi? Olib ketdi ukam. Sizniki to'rtta, qarang. Ukam, chop evakuator olib kel. Boshi tiqilib qoldi. Yo'q. Ha. Do'stlar, hozir evakuator olib kelamiz sizlar, bo'pti. Do'stlar, hozir evakuator chaqirdik, ukam kelyapti. Ha, kelar. Ha. Kelyapsanmi, Amirjon, ukajonim? Rossiyada gaplashamiz. Kelyapsanmi, ukam? Kelib qoldingmi? Na, kelib qoldim. Kartadan ko'ryapmiz. Ha, kelibdi. Sekinlash, sekinlash. Urilmaydi. Mana shu yerdamiz. Ukajonim, kutib qolib ana. Kechiring meni. To'xta shu yerda. Ukam mana yangi mashinchasi, o'sha Fordchasi. Ketdik, yuklaymizmi? Be, yuklab beraman. Ha, do'stlar, hozir o'zi ukam yuklaydi va qarab turadi. Hozir yuklab olaylik, sizlar bilan gaplashamiz do'stlar. Ustaxona. Ukajonim, ustaxonaga ketdik. Ha. Ukam meni, ukam menga yordam bermasa nima bo'ladi? Orqaga qayt. Urmayman sen. Sekin-sekin gaz bosib, sekin-sekin, ha? Uchirmasdan, ha? Ustaxona qayerda edi? To'g'ri, to'g'ri. To'g'ri. Lakatsa qo'yib beraymi? Ne shart emas, o'zim bilaman. Aytib ketaveraman senga. Shu yerdan chap o'ngga burilasan. Sekin sekin o'ngga burilin. O'ngga. Gaz bosma, gaz bosma. Tez buril. O'ngga, o'ngga ukam. O'ngga. Bu yoqqami? O'ngga. Shirq, shirq, shirq. Bo'ldi, o'ngga. Ketyapti. O'ngga buril. E, be. Xato ko'rding-ku. E, to'xta, to'xta. Ukam, qayt, qayt, qayt. O'zga gapira. De. Aylan, aylan. O'shanda. Chapga, o'ngga, o'ngga. Yo'lga qara, ukam. Urma yana. Qani, qani, qani. Ana shu yerdan ichkari kiramiz. Uni qara. Pravasi yo'q, pravasi bor, o'qimagan, o'qib olmagan. Qoladi. Bo'ldi. Ha, to'xta. Tush qay mashinadan o'zim qilaman. Ha, min mashinaga. Anaqa. Sekin qo'zg'alamiz, sekin sekin. Pravam yo'q, gapirmasa kerak. Ha. Sekin tushiramiz. Ha. Ana shu yerga qo'y uka. Shunday shunday qo'yamiz, ko'raman. To'xtang, shundaymi? Tushdim man. Tushding? Mana mashinam qa. Mana. Sen o'zingning mashinangga, nimaga, evakuatoringga min. Mindingmi? Mana bosaver ukam. To'xta, to'xta, mashina o'zim tushiraman. Ben ko'rmadim mashina. Mashina, ha, ko'rinyapti senga. Mana. Gaz bos, gaz bos, o'chib ketasan. O'z, o'z. Mana, tushib qo'ygan, gaz bos. Day, day. Tushyapsan, tushyapti, tushyapti. Qirma. Oha, ey. Sekin mashina orqaga haydaymiz, nima, ta'mirlashga qo'yib qo'yamiz. Ko'rindi endi. Anvar aka, mashina taxlab qo'yasiz, hay. Shu yerga qo'yib ketaman. Do'stlar, qara, mashina o'lib qoldi mashina. Sekin tushiramiz, mashina polni o'chirib tashlaymiz. Ukam, ketdik, hay, evakuator olib chiqaylik. Bitta chiroyli kasetsa qilamiz, ha? Go. Evakuator olib chiqay do'stlar. Hozir sizlar bilan gaplashamiz. Do'stlar, qaranglar, ikkita Ford bir xil. Bu bizning ishxonamizda, ya'ni servisimizda, o'zimizda ofitsialniy servisimizda ikkita mashinasi, ya'ni ikkita ana evakuator. Xudo xohlasa bularga laklanka, ya'ni vinil yopishtirib, sizlarga xizmat qilishni davom ettiramiz do'stlar. Do'stlar, ukajon ham videoni yakunlayversak bo'ladi. Ancha bo'ldi. Aha, ancha, xudoga shukur. 8 minut bo'libdi do'stlar. Hozir obzor qilib olaylik, keyin videoni yakunlashni davom ettiramiz. Do'stlar, ukamga qaranglar. Ukamga 8 diskada turibdi. Bunga kichkinaroq diska qo'yganman, chunki yamalarga bu nima yamaga ketadi, ya'ni cho'llarga ketadi. Men esa shahar ichigada, men kattaroq diska qo'yganman. Do'stlar, ikkovimizda ham orqa panelimiz bir xil. Meniki prosta ikkovimizga ham full gulishitilla, full motorda. Yo, ukamniki stok. Ukamniki faqat turbina qo'ydik. Meniki full motor ham turbina ham qo'yilgan, aka. Diskacha yoqdimi senga? Senga ham qo'yamiz bu yoq. O'zing diskang yaxshimi? O'zim diskam yaxshi. O'zing diskang yaxshi, ha? Do'stlar, hozir hozir ko'rsataman sizlarga. Menga bitta yomon tarafi, ukam ketib qolsa, mana agar ukam vaqti bo'lmay qolsa, cho'lli zonaga men borishim kerak, lekin meni diskam sinib ketadi. Meniki karbon diska, karbon ham emas, o'zi poli, ani bir balo diska, Rolls Royce diskasi, короче. Juda qimmat diska, sinsa bitta donasi sakkiz ming dollar turadi. Do'stlar, bu juda qimmatda. O'sha uchun Sakkiz million. Xudo xohlasa keyingi videolarimizda 3ta bir xil evakuator qilamiz. Ulardan bizani akam, mani akam bo'lgan. Kim edi? Tog'amiz. Tog'amiz. Tog'amiz emas, akam bo'lib ketgan u kishi. Ya'ni SMM nikidagi aka o'ynaydilar va Darkman ukam va sizlar bilan Ayzod kanalini yaratuvchisi Azizbek bilaman. Do'stlar, Mening ismim do'stlar Amirbek. Xuddi shunday. Kimligimni Do'stlar, yana bitta ma'lumot. Men Navoiydanman. Men Navoiyda yashayman. Kimga Navoiyda video olish kerak bo'lsa, birga video olaveramiz do'stlar. Bo'lmasam, Hammaga xayr. Sizlar bilan bugun Ayzod kanali bo'ldi. Bugungi videomiz, bugungi seriyamiz kimga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib, kommentariya yozib qolishni unutmanglar. Xayrlashib qo'y. Hammaga xayr, do'stlar. Bugungi videomiz yoqqan bo'lsa, like bilan obuna bo'linglar. Keyingi qismlari uchun like bilan obuna bo'linglar. Yana ikkinchi marta aytyapman. Chunki soatimiz, soat telefon qarang, 23:22. Soat Navoiyda hozirgina 12 yaqin bo'lyapti, do'stlar. Bo'lmasam hammaga xayr. Sizlarni yaxshi ko'raman. Omad tilayman sizlarga. Xayr. Do'stlar, like bilan obuna bosib qo'yinglar. 40 ta obunachiga oz qoldi.